assalomu alaykum zarina assalomu alaykum rahmat oaysizmi syomkalar bilan yo'q rahmat yuribmiz ayni kunlarda o'jar homilador seriali ham efir yuzini ko'ryapti ham suratga olish ishlari davom etyapti bu filmga qanday taklif qilindingiz kasting orqali yo'q kasting bo'lmadi mani dadaxon akani o'zlari telefon qilib chaqirishdilar keyin уjе mana syomkada hozir ko'rishganimizdan keyin aytadilar qayerdan mani topdinglar deganimda tiktok chiqib ketdiyu man zerikkan vaqtlarim uyda mana syomkalardan dam olgan vaqtlarim tiktokda muzikalarga o'zim o'ynab yosh bolalarni ovozini anaqa qilib chiqarardimda tiktokda mani ular tiktokda ko'rib qolishgan ekan anaqa kulishlarim yosh bolaga o'xshagan erka mana shunaqa shunaqaliklarimni ko'rishibdida ularga yoqqan keyin mani chaqirgan ular anaqaga ofislarga chaqirdilar bordim manga aytdilar bizaga shunaqa o'jar erkatoy sho'x har doim kulib yuradigan qiz kerak deb aytdilar siz shunaqa qizsiz manimcha deb aytdilar keyin bilmadim dedim keyin bundan oldingi ko'ngil serialda ahror nurmuhammad bilan ham ishlayapmiz ular bilan yaqin ekan ulardan ham so'ragan ekanlar dedi dixon akalar biz zarina olmoqchimiz desa keyin to'ppa to'g'ri topibsizlar o'zi shu qiz shunaqa erkatoy shunaqa gapga kirmaydigan mana shunaqa qiz deb aytibdilar keyin shunaqa qilib serialga chaqirishdilar meni ko'pchilik aktrisalar homilador rolini ijro etishga hayqishadi to'g'rirog'i turmushga chiqmagan aktrisalar manimcha sizda ham hayqish bo'lgan bo'lsa kerak ha bor albatta hozir ham qo'rqaman уzе biza nechinchi seriyani syomkasinilmiz qirq nechinchidir serialga keldik seriyasiga shunda ham hozir baribir qo'rqaman chunki man homilador emasman hali turmush qurmaganman yonimdagi xonzoda bilan birga partnyormiz u homilador bo'lgan u turmushga chiqqan undan so'rab turaman mana shunaqa bo'ladimi mana shunaqa qilsa bo'ladimi deb so'rayman ha ha oh, yoki yeah. wow, yo'q bo'lsa sí. yo'q mana <machlid> bunaqa bo'ladi qorning mana bunaqa turadi uning mana bunaqa turadi deb xonzoda manga anaqa berib turadilar maslahat maslahat berib turib aytib turadilar manga zarina aktrisa <nutrientigiousidades> bo'lishingizni <Thirty> <Yellow vegetables> kutganmidingiz yo'q manimcha okay. bu siz uchun kutilmagan bir mo'jiza bo'lgan bo'lsa kerak e, anaqa hayotim teskari aylanib ketgan umuman o'ylamagan narsalarim bo'lib ketgan mm hayolimni -hmm. e, bir chekkasiga ham kelmaganda e, aktrisa bo'lib mana bunaqa rollar seriallarda chiqish umuman hayolimga kelmaganman mm -hmm. e. aynan siz e, seriallarda suratga tushishni boshlaganingizdan keyin ba'zi aktrisalar nonini yarimta qilganingiz uchun siz bilan ozgina nizoga ham borishibdi xabarim bor bundan to'g'rimi balkim shuning uchun bo'lsa kerak man bilmayman nima uchun sizni o'zingizga ham aytishibdi bu haqida bilmayman kim aytdi shunaqa holat bo'lmadimi chunki bizni aktrisalarimiz orasida tashqaridan kelgan Aa, professional bo'lmagan o'qimagan aktrisalar uncha xushlashmaydi aktyorlar ham xuddi shunaqa ha to'g'ri to'g'rimi shuning uchun nima qilyapsan san'atda degan ozgina e'tirozlarni haqida ham shaxsan o'zim eshitdim ha manga manga ko'pincha katta yoshli aktrisalar aytishgan chunki katta yoshli aktrisa nima deyishgan aynan o'qimagansan o'qishing kerak madaniyatda deb man nimaga o'qimayman chunki madaniyatda o'qiganlar chiqmayapti A men ma madaniyatda o'qimasdan chiqib bo'ldim oже sahnaga chiqib bo'ldim aytmoqchisizki o'qiyotganlar aktrisa emas Yo, aktrisa men ularni aktrisa aktrisademayn ular o'qishyapti ular ula tegidan o'qiyapti Men o'qimasdan turib chiqib bo'ldim Men уже ularni anaqasiga ko'nolmayman deb o'ylayman ular o'rgatadigan narsani men уже man ma qabul olmayman. chunki man o'zim anaqa ko'rib hammadan ko'rib ko'rib chiqib bo'ldimda bilmayman ma ma man hozir o'qishga sharoitim ham yo'q vaqtim ham yo'q chunki man ishlashim kerakda hozirgi vaqtda to'g'ri aytishyapti kattalar manga o'qishing kerak deyishyapti o'qishim kerak balki man ishlab bo'lganimdan keyin manga kamchiliklarimni to'g'irlab bo'lganimdan keyin man keyin уже ishlash kerak emas bo'lgan vaqtda bemalol bo'lgan vaqtim balkim o'qishim mumkin lekin hozir emas hozir o'qiy olmayman asli kasbingiz raqqosa nega raqsni davom ettirmadingiz endi man o'zim man eshitishim bo'yicha ming bor uzr gapingizni oizdan oldim eshitishim bo'yicha qator konsertlarda chiqqan ekansiz jamoangiz bilan yaxshi qarshi olishgan ekan ha raqqosa sifatida raqqosa bo'lganman xореографический uchilishida o'qiganman ko'p ashulachilarni klip anaqalariga konsertlarga chiqamiz <coughs> davlat tadbirlariga tadbirlarigaman to'rt yil chiqqanman mustaqillik sakkizinchi dekabr prezident tadbirlarida har doim chiqqamiz katta katta xonandalarni ashulalariga konsertlarida chiqamiz mani o'zimga raqs soham yoqqan yoqqani uchun o'qiganman keyinchalik yoshim o'tgandan keyin baribir qiz bola siz qiz bolaman uyga sovchi keladi kelgan sovchilar toshkentda o'qiydi deyishadida uydagilar qanaqa sohada o'qiydi toshkentda desa shu raqs sohada o'qiydi desa ha mayli yana kelarmiz deb bir ikkita sovchilar noto'g'ri o'ylab ketishdida keyin man bundoq o'ylab qaradim moddiy tomonlama ham manga aktrisalik uh, ko'proq foyda berdi uh, endi man ishlashim kerakda moddiy tomonlama manga ko'proq yordam berdi keyin shu kelayotgan sovchilar ham raqs sohamni sal noto'g'ri tushunishdida işte, keyin baribir biza endi viloyatdan bo'lganimiz uchun bizaga raqsda sal boshqacharoq deb o'ylashadi raqqosalarni aktrisalar haqidagi fikrlari qanaqa ekan endi aktrisalar televizorga uh, chiqishadi ular bilan rasmga tushigisi keladi hammani aktrisa desa so, voy aktrisa ekan deyishadi raqqosa desa hech qayerda ko'rmagan konsertlarda hamma qizlar <laughs> bir xil chiqishadi <çıksa de>. tanishmaydi <laughs> ularni uh -huh. boshqacha o'ylashadi bilmayman raqqosa raqqosalarni nimaga unaqa o'ylashadi balkim oldingi zamonda raqqosalar to'ylarga chiqib <laughs> uh, shunaqa narsa qilgani uchun viloyatdagilarni esida faqat shu narsa qolib ketgani uchun bizani ham shunaqa deb o'ylashar balkim o'shani uchun ularni miyasida shunaqa qolib ketgan bo'lgani uchun shunaqa o'ylasa kerak deb o'yladimda keyin mayli yig'ishtirib qo'ya qolay sal ishlab olsam keyin bemalol bo'lsam balkim yana qaytarman deb o'yladim keyin orada dars ham berib ko'rdim <laughs> kichkina qizlarga to'rt <laughs> yoshdan o'n uch yoshgacha qizlarga juda yam qiyin bo'ldi manga dars berish nima uchun o'zim chunki hali yoshmanda kichkinaman bolalar yoshlar kichkina qizlar ham to'rt yosh besh yoshli qizlar yig'laydi gapigizga kirmaydi urisholmaysiz birovni bolasi xafa qil olmasiz kichkina keyin bir yilcha dars berdim keyin yana o'zimni aktrisalik sohamga qaytdim zarina juda ko'p raqqosalardan eshitganman aynan gonorar miqdori oylik maoshlari nihoyatda kamligi haqida masalan menga aytishlari bo'yicha o'sha ansambllarda hatto bir million so'm ham raqqosalar oylik olishmas ekan juda kam oyliklari shuning uchun ba'zi raqqosalar to'ylarga chiqishga majbur bo'ladi sizda ham mana shunaqa vaziyat bo'lganmi to'ylarga chiqqanmisiz man davlat ansamblida ozgina ishlaganman biza bizani ansamblimizda unaqa oylik kam mm -hmm. emasedi yarim stavkamiz bir yarim million bir stavkamiz ikki yarim million mm -hmm. e, keyin institutda o'qigan bo'lsangiz oyligingiz e, oshgan e, oshardi e, boshqa ansambllarda to'g'ri kam oyligi yarim stavkasi olti yuz ming shunaqa e, bir stavkasi bir yarim million shunaqada davlat de. e, ansambllaridan to'g'ri raqqosalarni oyligi e, kam to'yga chiqishadi Iı, to'y ıı, man chiqqanman oldin chunki sharoitim qiyin edi biza to'yda ıı, to'y deganda noto'g'ri o'ylashadi juda ham noto'g'ri o'ylashadi lekin u yerda bitta yakkaxon raqqosa chiqib o'ynamaydi bizani to'ylarda unaqa uju, ıı, ha unaqa raqqosalar qolmagan gruppavoy borishadi o'n ikkita qiz ustoz qizlar milliy raqslar o'ynaydi tanovar o'zbekcha xorazmcha andijoncha to'rtta shunaqa raqs <coughs> o'ynab gruppavoy yana ketishadi chiqaman keyin uydagilarim urushib berishgan buvim kerak emas bu yaxshi narsa emas deb urushganlar shundan keyin yig'ishtirib tashlaganman chiqqanman kam unaqa ko'p chiqmaganman kam chiqqanman chunki sharoitimiz shunaqa shunaqaga to'g'ri kelib qolgan man ishlamasam bo'lmasdida bizani oilada keyin boshqa ilojim bo'lmagan chunki man hali u paytd aktrisa bo'lmaganman bu sohaga hali yetib ham kelmaganman u payt kollejda o'qirdim manga kollejda o'qishimga pul kerak bo'lgan kiyinishi qiz bolaga baribir kiyinishiga yeb ichishiga pul kerak bo'lardi keyin majbur bo'lgandim o'shanda ham man rosa qo'rqqanman <laughs> chiqishga birinchi o'rtog'im <laughs> aytgan yo'q <laughs> u yerda yomon <laughs> narsa bo'lmaydi boramiz hammamiz birga o'zbekcha kiyimlarni kiyib xorazmcha tanovar to'rtta raqs o'ynaymiz bo'ldi bizaga pulimizni berishadi ketamiz degan keyin bir marta borib ko'rganman keyin rostdan ham shunaqa yomon hech kim sizga hech qanaqa bitta gap ham gapirmaydi hech qanaqa hech kim tegmaydi hech nima bo'lmaydi borib raqs o'ynab qaytib kelganmiz keyin shunaqa qilganman uydagilarimdan so'ramaganman <laughs> so'ramaganmanda <laughs> uni keyin uydagilarim bilib qolishgan buvim rosa urishganlar xafa bo'lganlar mandan keyin o'qishdan olib ketmoqchi bo'lganlar mani bo'ldi agar yana bir marta shunaqa uydan o'qishdan olib ketaman o'qimaysan kerak emas uyda o'tirasan mol boqib o'tirasan deganlarda keyin shundan keyin yig'ishtirib tashlaganman xalqda shunaqa maqol borki to'qchilik yigitni buzadi yo'qchilik qizni deyishadi juda ko'p qizlar aynan mana shunaqa qiyin vaziyatlarda moddiy jihatdan qiynalgan vaziyatlarida noto'g'ri yo'lni tanlab qo'yishadi mana shu narsadan o'zingizni qanday himoya qila olgansiz yoki qilayapsiz haligacha birinchi o'rinda man xudoga shukur hech qachon unaqa moddiy tomonlama anaqa bo'lib qolmaganman pulsiz qolib ko'chada qolib ketmaganman hali ну pulsiz bo'ladi kuniz xudoga shukur yaqinlarim bor o'rtoqlarim bor qarz olib yana pul topsam yana qaytarib berib yana olib shunaqa bo'lgan xudoga shukur unaqa narsalar xayolimga umuman bir chekkasiga ham kelmagan chunki har doim pulim qolmaganida manga buvim shunaqa derdilarda puling qolmasa shunaqa namoz o'qiyotganingda mana shunaqa duo qilsang pul pul keladi hech qachon pulni orqasidan <laughs> quvmagin deb aytardilarda buvim keyin shunaqa pulim qolmasa sekin ko'nglim g'ash bo'lardida ertasi kuni qaytandir <laughs> ish kelib qolardida anaqa yoki oyligimiz berilardi yoki qayerdadir syomka yoki qayerdadir model fotosessiya bo'lardi сразу yana pulim o'sha joyga kelib qolardida hech qachon unaqa hali qiynalib qolmaganman zarinani chiroyli chiroyi uchun rollarga taklif etishyapti uni uni qobiliyati yo'q degan bir negativlar <laughs> ham juda ko'p uchrayotgan ekan bu narsaga qanaqa bir <laughs> fikr <laughs> bildirasiz haqiqatdan shuning uchunmikan endi chiroy deganda man birinchi o'rinda xudoga shukur <laughs> deyman chiroyli bo'lsam ham birovlarga xunuk ko'rinsam ham chiroyli ko'rinsam ham xudoga shukur man birovlarga yoqish uchun hech qachon harakat qilmayman birinchidan ikkinchidan to'g'ri chunki men aktrisalik sohasida o'qimaganman bu birinchidan e, ikkinchidan u e, sohada o'qimaganim uchun e, qiynalyapman qiyin bo'ladi albatta xudo xohlasa mana seriallar ketyapti, ketma ket kliplar ketyapti sekin sekin hamma ko'tariladi hech kim onasini qornidan aktrisa bo'lib tushmaydi yo raqqosa bo'lib tushmaydi raqsi masalan kelganimda men umuman bilmaganman bizada balet sohasi borda <laughs> hammasi оpsщiй ichida bo'ladi uni bilish uchun man bir <laughs> yil qiynalganman bir <laughs> yil yig'lab yurganman o'sha raqsni man o'zim xohlab keldim lekin qilib berolmayapman shu narsani o'qituvchim xohlagan narsani qilib berolmayapman qiynalganman unda o'rtoqlarim <laughs> rosa ustimdan kulishardi san klassikani bilmaysan baletni san bilmaysan unaqa qilmaysan deyishardi ha hop ho'p hop deb o'rganib o'rganib o'sha o'qigan şey, o'rtoqlarimdan ko'ra masalan man sahnalarda дrujба mana masalan дружба народов konsert berishganda bitta yakkaxon chiqib o'zim ham o'ynagan vaqtlarim ham bo'lganda mani tanlashgan va o'zbek primadonasini konsertlarida ha и o'shani uchun man manga hozir negativ bo'ladi chunki man endi mana to'rtinchi yil ketyapti mani aktrisalik bo'layotganimga sekin sekin o'rganib o'rganib bo'ladida hammasi hammasi bittada bo'lmaydi hech qachon masalan o'sha negativ gapirayotgan odamlarni o'zi nimadirni xohlaydi lekin qila olmaydi ular ham bo'lgan harakat qilib harakat qilib o'sgan joylari bo'lgan ular ham birdanida hech qayerdan hech qanaqa chiqmagan balki chiroyim uchundir bilmayman lekin xudoga shukur deyman mani tanlabdiyu tanlabdiyu barbir nasibam bor ekanku mani o'sha yerda man boryapman <laughs> o'zim o'zim borib <laughs> aytayotganim <laughs> yo'q mani tanlanglar yoki mani olinglar deb или pul berayotganim yo'q u odamlarga balki chiroyim balki manda nimadir ko'rgani uchun chaqirayotgandir zarina uh, hatto nafaqat aktrisalik balki raqqosalik ham sizni oilangizga umuman begona ekan ha to'g'rimi to'g'ri hmm, qayerdan uh, siz raqsni tanlab qoldingiz uh, mani oyim o'zlari uh, sesda ishlaganlar uh, doktor bo'lganlar oyim uyimizda uh, ko'pchilik hamma xolalarim temir yo'lda hamma bizada hamma usta mana shunaqa narsalar bizani hech qaysi birimizda hech kim san'at sohasini tanlamagan chunki bizani oilada ham mi, uh, millatim tojik bo'lgani uchun ham bizada raqs judayam judayam mumkinmas narsada bizada endi uh, man yoshlikda boshqa joyda o'sganim uchun uh, yoshlikdan boshqa joyda o'sganim uchun man musiqa maktabga borardim chunki man rosa o'zim ashula aytib bilmayman qayerdan kelib qolgan manga o'ynab shunaqa narsalar <laughs> yaxshi ko'rardimda <laughs> ashula aytib kliplarni navoni har yoshligimda <laughs> ko'rib <laughs> o'tirardim qanaqa klip chiqsa ham keyin to'garakka borganman o'n ikki yoshimdami o'n ikki yoshimda raqs to'garagiga man o'zim chiqib qaysidir tadbir tadbirda o'ynab berganman keyin raqs ustozim ko'rib qolgan mana shu qizda nimadir bor Men olmasam bo'lmaydi shuni raqsga deganlarda keyin meni chaqirganlar urushib urishib urushib 9 sinfgacha menga raqs o'rgatganlar 9 sinfgacha 12 yoshimda 6 sinf bo'lgan bo'lsam 9 sinfgacha o'sha ularni qo'lida o'sganman uylarga olib ketardilar uh, o'rgatardilar kiyim tikishlarni o'rgatardilar menga. oysha opa ustozim uylarida kechqurun qolib raqslar qo'yganlarimiz borda keyin manga yoqib qolganda уже man o'qishdan yugurib kelardim raqsga yugurardim ovqatlanardim raqsga yugurardim keyin manga aytdilar san bu san'atingni tashlashing kerak emas dedilar san masalan sanda yo'q narsa bor deganlarda keyin man sani o'zim toshkentga mana shu хореографичhеский uchilishga o'zim qo'lingni bilan sudrab bo'lsa ham olib boraman deganlarda keyin man ishonmaganman ustozimga hop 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 deganman keyin to'qqizinchi sinni bitiryapman dokument topshirishim kerak institutga man bilmayapman nima qilishni keyin uydagilari ruxsat berishmayapti buvim yo'q ketmaysan toshkentga kerak emas hech qanaqa o'qish mana temir yo'lga topshirasan deyaptilar keyin o'qituvchim yo'q bu bormasang bo'lmaydi dokumentim shunda oldilar ertalabdan toshkentga kelganmiz хoreгrафиский uchrashga kirganmiz rektor bilan gaplashganmiz bo'ldi sentabrda o'qishga kelsin degan keyin o'qituvchim yo'q yotoqxonaga kelib joylashsin hozir sentyabrda keyin o'qish boshlanagandan keyin o'zi chiqib ketaveradi degan keyin narsalarimizni olib kelganmiz shu bilan shu yerda qolganman o'qishda endi yoshligimda manda klassika bo'lmagani uchun man ozgina qiynalganman o'qishda rosa ketmoqchi bo'lganman o'qituvchim yo'q san nima qilib bo'lsa ham hamma narsani qiyinchiligi bo'ladi nima san o'ylayapsan hozir <laughs> borgan <laughs> joyingda qiyinchilik bo'lmaydimi yo'q qolasan mana shu yerda o'rganasan o'rganasan gap eshitib gap eshitib o'rganasan deb qoldirganlar mani zarina bizdan avvalgi intervyularingizni o'qib chiqdimda o'qidim eshitdim odamlarni sizga bo'lgan munosabati shunaqaki qoyil qolish kerak bu qizga degan e'tiroflar juda ko'p qoyil qolish kerak ichidagi dardni yashira olyapti uh, va o'zini uh, yo'q hayotida nimadir borliqni yaratyapti aytadiku uh, insonda fundamenti mustahkam poydevori mustahkam bo'lsa binoni qurishi oson bo'ladi lekin aynan o'sha siz poydevorni yolg'iz o'zingiz qurgan ekansiz hmm, endi the... taqdirimda shunaqa narsa bor ekan shu narsa bo'lgandan keyin olloh peshonamga shunaqa narsa yozgandan keyin boshqa ilojigiz yo'q yashayapsizmi yaqinlaringiz uchun yashashingiz kerak sizga kerak bo'ladigan inson insonlar bilan birga bo'lib ularga nima kerak nima hamma narsani qilishingiz kerak endi man yosh ota onamdan ajralganim uchun ulardan faqat singlim bilan ukam qolgan manga manda qolgan yonimda qolgan keyin o'zimga o'zim o'tirib o'ylaganman ota onam yo'q singlim bilan ukam ikkalasi menga qarab turibdi man nima qilishim kerak bular uchun ishlashim kerak yonida bo'lishim kerak nima kerak bo'lsa qilib berishim kerak boshqa ilojim yo'q xudo xohlasa to'qqizinchi sinfni bitirib ishlayman uy olaman ukam nima xohlasa shuni qilib beraman man yoshligimdan shu narsani niyat qilib o'ylab har doim o'ylab kelganman xudo xohlasa yaxshi kunlar ham keladi xudo xohlasa birga yashaymiz uy olamiz yashaymiz birga deb yoshligimdan o'n ikki yoshimdan niyat qilib kelaman xudoga shukur mana sekin sekin niyatlarimizga yetyapmiz uchalamiz ham niyatlaringizga yetib yuring ota onangiz bilan bog'liq bir baxtli xotiralaringiz bormi bor yo'q demayman lekin men eslashni xohlamayman chunki eslasam masalan intervyuda un, unaqa narsalarni aytgim da chunki voy uh, anaqa uh, qilyapti o'zini bechora qilib ko'rsatyapti yoki mana bunaqa qilyapti oilam haqida ko'pincha gapirishni xohlamayman lekin ko'pchiligi bilmagan ekan a hatto uh, san'atga kirganingizdan keyin man aytmaganman hech kimga hech kimga aytmaganman qaydan bilib qolishgan uh, qaysi serialda odamiylik uh, ko'rsatuv mahalla kanalidan chaqirishganmi o'shanda aytib qolishgan chunki o'sha mehribonlik uyimizdan taklif qilishgan mani keyin noiloj direktorimiz o'zlari aytganlaridan keyin borishga majbur bo'lganman borganman intervyuda shundan keyin bir ikkita odam bilgan keyin serial ə, ko'ngil serialga kelganimda rejissyorimiz bilib qolganlar nimadandir gap so'z chiqqanda keyin man shunaqa ishlamasam bo'lmaydi mana shunaqa uyga mana bunaqa qilishim kerak yo'q manga narx haqida bo'lganda manga mana shuncha summa berasiza bo'lmasa anaqa qilolmayman deganimdan keyin уjе hamma gap so'z chiqqanda balki o'ylashgandir bu qizdan intervyu olmasak bo'lmaydi deb o'shanda intervyu olganlar shundan keyin instagram hamma joyda tarqalib ketgan ko'pchilik ko'rgan keyin yana bitta intervyuga chaqirishdi endi man unaqa oxirgi shu intervyuim bo'ladi xudo xohlasa boshqa intervyu bermoqchi emasman chunki uh, bir ikkita odamlardan eshitdim uh, endi uh, bir ikkita yoqtirmaydigan uh, yomon ko'radigan insonlarimga plyus bo'ldida bu narsalar mani minus tomonimni ko'rganlari plyus bo'lib qoldi ularga uh, ko'pchilik uh, bir ikkita odamlarni eshitdim gapini ha intervyu berish faqat shunaqa o'zini yig'lab bechara qilib ko'rsatishda işte, faqat ularda bor g'am bizada yo'q mana gaplar gapirganlarni eshitdim man именno hech kimgadir borib dardimni aytay sizlarga borib mani mana shunaqa mana bunaqa bo'lgan oilamda ota onam mana shunaqa bo'lib ketishgan mana shunaqa singlim bilan ukam bilan qolib ketib mana bunaqa ish qilib yuribman deb hech kimga intervyu bermaganman o'zligi iltimos qilgani uchun man san'at sohasida ishlaganim uchun manga qiziq bo'lgani uchun intervyu berish chunki man intervyu berish nimaligini bilmaganman e? da to'g'risi manga yoqardi o'zim haqimda aytib o'tirib mandan ham intervyu so'rashlarini xohlardim keyin endi shunaqa savol bo'lgandan keyin qanaqasiga yo'q man javob bermayman demaysizku chin ko'ngildan o'zimni bechora qilib ko'rsatish uchun emas hech nima qilish uchun emas savol berishdi man javob berganman unaqa qilib o'zini bechora qilib ko'rsatyapti unaqa narsalar bo'lmagan o'shani uchun iloji boricha oilam haqida gapirmaslikni anaqa qilib qo'ydim o'zimga maqsad qildim keyin bu oxirgi intervyum bo'ladi boshqa intervyu berishni xohlamayman keyin deak intervyulardan ham charchadingiz yoki gap so'zlardan shu gap so'z bir xilla gapirishdi bir ikkita narsalar tarqalib ketgandan keyin o'sha dushmanlarim Hmm. qanaqa dushmanlaringiz bo'lishi mumkin yo' Kul yigirma yoshda dushman emas man dushman demayman mani yomon ko'radigan masalan san'at sohasida xuddi o'zigiz boya aytganingizdek aktrisa bo'lib o'qimagan o'qimay turib aktrisa bo'lib ketyapti chaqiryatti mana shunaqa mana shunaqa negativchi odamlar adam, bo'ladi mana hayotida faqat negativ qidirib yuradigan odamlar bo'ladiyu boshqa ishi yo'qdek o'shanaqa odamlarga plyus bo'lib qoldida mani yomon ko'radigan odamlarga plyus bo'lib qoldi mani mana shunaqa chiqib yig'lab o'zi kamdan kam yig'layman o'zi uncha yig'lashni yomon ko'raman kam yig'layman keyin birovni oldida umuman yig'lagim kelmaydi man o'zimni hech qachon past qilib ko'rsatgim kelmaydida man shu narsani bilguvdim o'sha intervyular chiqqan ekan mana shunaqa narsalar bo'ladi zarina yig'lamagin unaqa oilang haqida gapirmagin degandim lekin baribir gapirib qo'ydim mayli yaxshilikka hamma zarina bilasizmi masalan real hayotdagi Ə, masalan hayotda siz ham men ham bitta qahramonmizda biz rol yeah, ijro etyapmiz yeah, qaysidir ma'noda yeah. qiyoslanadigan bo'lsa lekin aynan shunaqa real hayotda bir qiynalib o'zini o'nglab olayotgan odamlardan o'rnak olsa arziydi masalan man sizni ilk bor o'sha haqida xabar topganimda sizga achinmadim aksincha man sizdan nimadir motivatsiya oldim sababi nimada yigirma yoshli qizni hech kimi qanaqadir bir qo'llab quvvatlashlarisiz ura urasiz kelib toshkentda o'zini o'rnini topishga harakat qilayotgani tahsinga loyiq siz uyaladigan ish qilayotganingiz yo'q bu gapni man aynan mana shu kamera uchun odamlar eshitsin degan maqsadda de aytmayapman sizdan ko'ra masalan ota onasi qo'llab quvvatlaganda ham hech narsaga erisha olmayotgan yomon otliq bo'layotgan qizlar yigitlar oz emas az oramizda ular manimcha uyalishi kerak agar siz ikkita uchta odamni gapi bilan nima deydi o'zingizni ruhiyatingizni sindirib qo'yadigan bo'lsan unda siz kuchsiz insonga aylanib qolasiz yo'q man hech qachon ruhiyatimni sindirmayman man man ularni gapini bir tiyinga ham olmaymanda unaqa negativ gapiradiganlar gapirib gapirib qolib ketadi nimaga ular negativ gapiradi <imitation> chunki ular ko'raolmaydida odamni qolib ketib u qolib ketib men chiqib ketayotganim unga sig'ib sig'mayaptida u odamlarga o'shaning uchun ular gapiryapti man nabarot xursand bo'laman mani yomonlayotganda значит man ularda qanaqadir xayolni bir chekkasida bor ekanman ular mani gapirishyapti man u narsadan xafa bo'lmayman lekin iloji boricha o'zimni hayotim o'zimni qilayotgan ishlarim yoki oldin bo'lgan narsalar nimadirlar haqida gapirib ularni xursand qilishni xohlamayman ular shundan xursand bo'lishadi deb o'ylaysizmi yig'lab o'zini bechora qilib ko'rsatib voy qiynalgan ekan mana shunaqa bo'lgan ekan deganlar manda shunaqa qiyinchilik bo'lganlarni ular eshitib xursand bo'lib ketadida qanaqadir bilmayman nimaga unaqa narsalar gapirishadi masalan man hech qachon birovni intervyusini ko'rib yoki birovni orqasidan gapirib voy mana bunuchun mana bunaqa qilyapti mana bu uchun mana bunaqa qilyapti deb man gapirmaganman intervyu ha mayli omadini bersin deb qo'ysa bo'ladi masalan to'g'ri o'zbekistonda negativchilar ko'p bo'ladi buni ham to'g'ri tushunish kerak negativchilar bir tarafdan yordam beradida odamni o'sishiga negativ gapirgani ham o'stiradi odamni bilmadim hayotda shunaqa insonlar borki qiyinchilikdan kuch oladigan insonlar bor bu butun dunyo nima deydi statistikasida tasdiqlangan ya'ni qanaqa hayotidagi bo'ladigan o'sha kutilmagan vaziyatlarda vaziyatlarda insonda immunitet hosil bo'lar ekan mana shu immunitetdan keyin u kurashuvchanlik qobiliyati ortar ekan masalan sizni qaysidir ma'noda san'atga qiziqishingizga hayotda o'z yo'lingizni topishga intilishingizga ham hayot mm, bu... balki hayotingizdagi fojialar sabab bo'lgandir balki unaqa bo'lganda hammasi yaxshi bo'lganda sizni yuragingizda nimadir otilib chiqmagan bo'lardi mm, to'g'ri o'sha nimadir sabab bo'lib odam mana shunaqa narsa bo'ladi agar masalan man mehribonlik uyiga kelmaganimda man toshkentga kelmasdim sabab bo'lgan bu, bu sabab bo'lgan agar mehribonlik uyiga kelmaganim toshkentga kelmasdim toshkentga kelmaganimda raqqosa bo'lmasdim konsertlarga chiqmasdim aktrisa bo'lib hozir yurmasdim masalan hozir mani buvim televizorda ko'rsalar rosa xursand bo'ladilar даже birinchi marta chiqqanimda klipga rosa yig'laganlarda shunaqa man xursand bo'lganman buvim mani orqamda man orqali buvimga voy siz zarinani buvisiza deb gapirsa buvim xursand bo'lib ketadi ha mana bu klipini ko'rdinglarmi <laughs> mana bunisini ko'rdingmi buvim xursand bo'lib ketadilarda boshida hali ko'pchilik tanimagan vaqtlari ko'chada buvim bilan yursak buvim gapirishardi mana mana bu nevaram zarina bu televizorga chiqadi kliplarga chiqadi ko'rganmisizlar deganda man buvim xursand bo'lganda man xursand bo'lardim buvim juda yam ko'p qiyinchilik ko'rganlar Man man. barub, okub, qalib, man. mani orqamdan xursandchilik qilib yurganlaridan man juda yam xursand bo'lib ketardimda yaxshiyam man mehribonlik uyiga borgan ekanman yaxshiyam toshkentga borib o'qib qiynalsam ham o'sha yerda qolib ishlab yurgan ekanman mana endi buvim xursand bo'lib uh, bizani rohatimizni ko'rib o'tiribdilarku deyman ichimda bir xillada to'rt <laughs> yil tarbiyalandiniz adashmasam mehribonlik uyida ha to'rt <laughs> yil o'n ikki yoshimdan <laughs> o'n olti yoshgacha o'n olti yoshingizda demak toshkentga kelingiz keldim o'sha paytda bir qanaqa eslaysizki chunki bu gaplarni nima uchun so'rayapman yuqorida ham aytib o'tdim bu negativchilar uchun emas bu gaplar chunki har birimiz endi aytiladi jon omonat deyiladi yaqinlarimizni yo'qotishimiz yoki nimadir fojia bo'lish hayotimizda bu narsaga qaysidir ma'noda tayyor bo'lish kerak o'n ikki yoshingizda bu narsani qanaqa qabul qilgansiz sizga oson bo'lmagani aniq to'g'ri biza bilmagan holda bo'lib ketdida hammasi biza unaqa narsa o'ylamagan holimizda tez bo'lib ketarekanda unaqa narsalar tushunmay qolarkansiz man endi onamni tuzalib ketadi deb o'ylaganmanda chunki manga uydagilarim aytishgan bo'ldi oying ertaga uyg'onib ertaga turib ketadi deganda endi yosh bolaga shu narsani aytdimi aldayattim yo'qmi yosh bola bilmaydida u narsani man o'ylaganman ha oyim turar ekanlar, bo'ldi biz uyga ketarkanmiz yana oldingidek yasharkanmiz deb o'ylagan vaqtimda onam ko'zimni oldida jon berganlar ko'zimni oldida boshqa xonada emas yoki болnitsada emas ko'zimni oldida qanaqa jon berganlarni men ko'rganman bu juda ham qiyin albatta onasi bolasini yonida jon beryapti bu qiyin buni ko'rish juda qiyin man dushmanimga ham u narsani ravo ko'rmaymanda hech qachon uh, qiynalganman rosa qiynalganman qaytib kelmaydigan bo'lib ketganlarini bilganimdan keyin juda rosa ko'p qiyin qiynalganman chunki ham bo'lmay qolgan xushlarimdan ketib qolardim ko'p сkoriй uh, keib mana shunaqa bo'lib davolanib davolanib keyin mehribonlik uyiga borib uh, yosh bola bo'lganimizda chalg'ib uh, to'garaklarga borib shunaqa bo'lib chalg'ib chalg'ib um, o'ylab shu narsalarni mana shu vaqtgacha kelyapmiz endi bu bo'ladigan narsada bu man bu narsaga chidashim kerak chunki ertaga man ham baribir bu hayotdan ketaman bu bo'ladigan narsa lekin eng qiyin narsa bir xillarda shunaqa yig'layman nima uchun manda nima uchun mani onam ham otam ham nima uchun hamma qiyinchiliklar manda deymanda bir xillarda bir ikkita odamlardan eshitganman endi gaplashib o'tirganda aytishgan bir ikkitalari olloh uh, sani sabring yetguncha uh, beradi deyishganda de, man kim bir xillarda o'ylayman shunchalik mani sabrim kuchlimikan onamdanket uh, onam mandan ketganini sabr qilib chidab kelyapman shunchalik kuchli sabrmikan manda o'zim bilmayman bola <laughs> <De? gülüyor> bo'lgan o'sha payt oson emas haqiqatdan osonemas lekin uh, bilmaymanda shunaqa sabrim borligini man o'zim bilmayman mana shunaqa odamlar gapirganda men o'ylayman shunchalik sabrim sabrim kuchliligidan hattoki onam yo'qligida ham men yashayapman deymanda onam yo'q bo'ldi qaytib kelmaydigan bo'lib ketdilar deb aytaman endi Alloh bizga shu narsani ravo ko'ribdi sinimga, menga, ukamga endi men bu yog'iga oyim xohlagandek sinim bilan ukamga yaxshi qarab ularni yaxshi yashash uchun <imitation> ishlab hamma sharoitlarni qilib berishim kerak ertaga man ham ketsam ikkalasi keyin nima qiladi deb o'ylaymanda bir xillarda endi boshida man ham yosh bola bo'lganman onam ketgandan keyin oyim tushimga ko'p kirardi olib ketmoqchi bo'lib ko'p kirganlar onam tushimga chunki eng kattasi uyda man bo'lganmanda onam bilan ko'p dardlashardik chunki onam yosh ligimda man juda ham yosh bo'lganman keyin katta bo'lgan sarim oilada mana bunaqa bo'lar kim oilada katta farzand bo'lsa ona o'sha bilan dardlashar ekan o'sha farzandi bilan dardlashar ekan man onam bilan juda ko'p dardlashardim biz o'rtoq dugonadek bo'lardikda de onam bilan chunki ishida nima qiyinchilik bo'lsa uyda nima kamchilik mana shunaqa narsalar bo'lsa manga kelib aytardilar qayerga bo'lsa birga borardik onam bilan shunaqa bo'lganda keyin nimaga manda mas'uliyat manga tashlab manda qolib ketgani manga qiyin bo'lmagan chunki onam ko'p ishlardilar uyimizda onam juda ko'p ishlarrdi man ko'pincha singlim bilan ukamga o'zim qarab qolib ketardimda o'shanng uchun man yoshligimdan shunaqa bo'lgani uchun manga singlim bilan ukamga qarash voy singlisi bilan ukasi bilan qolib ketdi unaqa ko'rinmagan chunki man yoshligimdan o'zim ukam bilan singlimga qarab kelardim endi taqdirimiz shunaqa bo'lgandan keyin boshqa ilojimiz yo'q boshqa hech nima qilolmaymiz hammada shunaqa narsa bo'ladi ertami kechmi baribir bo'ladi nima manda yoshligimda <laughs> shu narsa bo'ldi chunki sabrim shu narsagacha yetib borarkanda sabrim chidayr <laughs> shu narsaga o'shaning uchun manga olloh shunchalik qiyin narsani berib balki bundan keyin yaxshi bo'lish uchun boshidan menga qiyin narsa bergandir balki bundan keyin mana yoshimiz o'tib katta bo'lganimizdan keyin yaxshi yashaymiz baxtli kunlarimiz hali oldindadir o'shaning uchun bizaga oldin qiyinchilik bergandir hammada har xilu boshida ular yaxshi yashasa, keyin qiyinchilik keladi <laughs> sinovni siylovi bor boshida qiynalsa keyin yaxshi hayot keladi endi bu hayotda qiyinchiliksiz hayot deyilmaydi bu hayot qiyinchiligi bilan hayotda bu hayotdan ketgandan keyin xudo xohlasa narigi dunyoga jannatga borgandan kekin u yerda hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi u yerda hamma oilasi bilan hech qanaqa qiyinchiliksiz hech qanaqa kambag'al boy unaqa narsalarsiz yashaydi o'shaning uchun bu hayot qiyinchiligi bilan bu hayot deyiladi chidab kelyapmiz endi hayotni qiyinchiliklariga ilohim rohatini ko'ring toshkentga kelganingizdan keyin endi toshkent baribir sizni quchoq ochib kutib olmagani aniq yuqorida o'zingiz ham aytib o'tdingiz faqatgina sizda emas boshqalarda ham qiyinchilik bo'ladi chunki bir joydan ikkinchi joyga moslashish oson emas to'g'ri qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan va sizda shunaqa narsa bo'lganki aynan man institutda o'qib yurgan paytimda ham o'sha mehribonlik uyida tarbiyalangan ota onasidan erta ajralgan qiz tahsil olganlarda hamma qanaqadir kamsitish deyaolmaymanu baribir achinish ko'zi bilan qarardida haligi qiz o'zini noqulay his qilardi sezilardi bu narsa mm, bo'ladi bunaqa chunki o'ylaydiki mani hamma past ko'radi e buni ota onasi yo'q buni mana bunaqasi yo'q bir xillar kelib e xafa qilma uni ota onasi yo'q deydi ko'ngliga tegyapti demaydi nima qilibdi ota onasi bo'lmasa ho'p u ham xuddi o'sha odamlarga o'xshagan odam yoki mana bunaqa ey buni ota onasi yo'q qo'y bunga anaqa qilma kimdir o'rtoqlar o'tirishga boradigan bo'lsa buni hech kimi yo'qku puli ham yo'qda nima qilasan bunga gapirib deydiganlar bo'ladi ota onasi bo'lmasa qarindosh urug'i bor balki boydir ular qayerdan bilasizlar sizlar degim keladida bir xillarda manga ham meni ham orqamdan shunaqa gapirganlar bo'lganda n no yoshi katta bir ikkita o'rtoqlarimni onalari gapirgan baribir bu mehrsizda ota onasi katta bo'lgan mehribonlik uyida katta bo'lgan bu bo mehr degan narsani tushunmaydi nimaga nimaga nima mehr ota onasi bo'lmasa mehri yo'q hisoblanadimi olloh yaratgan odam nimaga mehri bo'lmaydi ichiga kirib chiqdinglarmi shu odamni mehr <muchir> yo'q agar men mehrsiz bo'lganimda men nima qilib shu shu darajaga yetib yoki shunaqa narsalar qilaman Men yomon odam bo'lganimda menga unaqa narsalar kelmasdi agar men mehrsiz bo'lganimda men bunaqa ishgacha yetib kelmasdim hech kim bilan yaxshi bo'la bo'laolmasangiz ishla olmaysiz hech Qanaqasi qanaqasiga odam mehrsiz bo'lishi mumkin mehrsiz mehrli bo'lish uchun ota ona o'lishi o'lmasligi kerakemas u narsa bo'lishi kerak emas odam mehrli mehrsizligi unga olloh tomonidan qalbiga beriladi ota onasiga berilmaydi u narsa ota onasi borlar mehrsizlar qancha mehri yo'qlar jahlim Ch chiqqani bir ikkita odamlardan eshitdim o'rtoqlarimni ota onasidan uh, nimadir bo'lib endi o'rtoqlar bilan kelishmovchiliklar bo'ladida dugona bo'ladi masalan bolad, siz dugonangiz uh, bilan urushmaganmisiz kelishmovchilik bo'ladi urushib qolasiz onasi boshqa boshqa bir dugonani onasiga borib ha mehrsizda ota ona ko'rmagan mehribonlik uyda o'sganda ularni mehri bo'lmaydi mehribonlik uyda o'smaganlarni mehri bo'lmaydimi наоборот mehribonlik uyda o'sganlarni mehri bo'ladi chunki ular mehrga zor bo'ladi chunki ular mehr ko'rmagan kimdir unga yaxshi gapirsa shunaqa ichidan xursand bo'lib ketadi bilasizmi chunki u unaqa narsa ko'rmagan yoshligida kimdir unga yaxshi gapirsa shunaqa ichidan qursa odamlar bilmaydi bu narsani mehribonlik uyida o'sdi degani bu u bolani mehri yo'q yuragi tosh deb o'ylaydi naabarot bo'ladi mehribonlik uyida o'sganlar mehribonlik uyida o'sganlarga yaxshi gapirmaydi u yerda hech kim hech kim u yerda yaxshi hamma begona urib turtib surtilib katta bo'lganmiz u yerda urilib turtilib surtilib kaltayib unaqa narsalar bo'lib katta bo'lganmiz mehr ko'rilmaydi u yerda mehribonlik uyida ming zo'r desin o'sha mehribonlik uyini ming tarbiyachilar zo'r desin mehr bermaydi nima bo'lganda ham siz i uni bolasi emassizda u tarbiyachini u tarbiyachi sizga bolasiga bergan mehrni bermaydi hech qachon hech qaysi odam bolasiga bergan tarbiyani mehrni boshqa bolaga bermaydi xuddi shunaqa bizaga ham mehr bermagan u yerda biza tashqaridan mehr kutamiz qaniedi mani ota onam bo'lsa di manga bitta shu shirin so'zni gapirsadi deb katta bo'ladi ular unaqa mehrsiz bo'lmaydi nabarot mehrga zor bo'ladi mehribon uyida o'sganlar и hammaga o'xshagan odam bo'ladi marsdan tushib qolgan odam bo'lmaydida hammaga o'xshagan odam просто ota onasi yo'q mehrga zor bo'lib katta bo'ladi zarina ko'p emas mehribonlik uyida to'rt yil bo'lgansiz masalan u yerdagi bolalarni psixologiyasida aytishadi ozgina agressiv bo'ladi deyishadi bu gaplar ham haqiqatmi yoki haqiqatdan yiroq narsami to'g'ri nimaga qanaqa bolalar unaqa bo'ladi chaqaloqchaligida bo'lganlar bor jidmakadan keyin ota onasi oca... kimligini bilmaydiganlar demak shunaqa hmm, ota onasi o'lib ketgan chaqaloqchaligida yoki tashlab ket bizada tashlab ketishlar juda ham ko'p bolasini tashlab ketganlar o'sha chaqaloqchaligida bolalarini tashlab ketib mani tarbiyachimni qo'liga bitta yosh qiz bolasini shundoy tashlab qochib ketganlar man o'zim ko'rganmanda va yig'lab yuborganman o'shanda bilasizmi 'sha mehribonlik uyida o'sganimizda judayam g'alati voqealar ko'p bo'ladi u yerda ostonaga tashlab ketishlari deyishadi bola bo'lgan ostonaga ham tashlab musurkaga tashlab ketgan qizlar ham bor ota onam bilmasin deb musurkaga tualetga tashlab ketganlar bor shunchalik xudodan qo'rqmaydigan odamlar judayam ko'p bolani yuragi urib turgan odamni tashlab ketganlar ko'pda hatto hayvon qilmaydi bu ishni hayvon o'zini bolasini unaqa narsa qilmaydi shunaqa narsalar bo'lgan e, mehribonlik uyida nimaga unaqa narsa bo'lgan detmalitkada o'sgan chaqaloq detmalitkada de to'rt yosh besh yoshdan keyin ditdomga olib kelib berishadi to'rt yoshgacha katta detmalitkada de. qiladiditdomga olib kelishadimi diddomda chaqaloqchaligdan katta e, to'rt yosh besh yoshlikdan katta qiladimi e, tarbiyachi o'zini bolasi emas masalan bitta noto'g'ri harakat qilsa uradi bola yoshlikdan shu narsaga katta bo'lyaptimi kaltayib yeb даже man masalan shunaqa ota onalar ham bor yoshligidan bolasini urib urib katta qilsa xuddi shunaqa yuragi tosh bag'ri tosh агрессивный bola bo'lib tug'iladi ular ham xuddi shunaqa boshqa bir odamni tarbiyasini olib mehribon odam juda kam unaqa odam juda kam ozgina jahlini chiqarsa urib katta qiladi urib surtilib surtilib katta bo'ladi ularga oddiy qilma degan ish Uh, yetib bormaydi o'sha mm -hmm. yoshlikdan дедмал o'sganlar ditдомda o'sganlarga uh, qilma degan ishingiz yetib bormaydi uni именно urib yoki bir nima uh, qilib tegma desangiz uh, o'shanda tegmaydi uh, oddiy gap bilan tegma desangiz oilasida uh, yaxshi sharoitda katta bo'lganlarga ge. urma e, desangiz tegma desangiz tegmaydiyu erka bo'lmagan bolalarda ular uh, yoshligidan kaltayib kaltayib katta bo'lib аgreссивный psix bo'ladi ular juda yam psix bo'ladi tema desangiz teyaveradida keyin oxiri majbur bo'lasiz o'sha bolani urib tegma deyishga o'shaning uchun shular агрессивный bo'lib qoladi yoshlikdan shunaqa katta o'rtoqlar u yerda ota ona bo'lmaydi bolalar o'zi bir biri bilan urushib katta bo'ladi u yerda o'zidan uch yosh kattalar unga buyruq beradi qilmasangiz kaltayeysiz qilishingiz kerak keyin o'sha kaltayib kaltayib katta bo'ladimi shunaqa agresсивный bo'lib qoladi bu narsani ditdomni ichidagi bolalarni o'zi biladi-da, uni tarbiyachisi bilmaydi masalan bitta uyda ikkita katta bola bo'ladi qolgan hammasi kichkina bo'ladi ikkita katta bola kichkinalarga qaraydi biza bizani oilamizda bizani диommizda bo'layotgan narsani direktorimiz ham bilmaydi boshqasi ham bilmaydi tarbiyamiz ham bilmaydi Ha, tarbiyachimiz ham bilmaydi bolalarni o'zining ichida tarbiya bo'ladi tushundingizmi u tarbiyada ko'p kaltak bo'ladi o'shaning uchun bola agressivniy psix bo'lib katta bo'ladi uni hech kim bilmaydi uni ular mehrsiz mehrsiz bag'ri tosh deydi u bag'ri toshligga kirmaydi просто yoshligidan psix bo'lib katta bo'lgan bo'lard chunki ko'p kaltak yegan bo'ladiyu bola ko'p kaltak yegandan keyin psix bo'lib katta bo'lai ruhiyatida o'zgarish bor keyin yana bir narsani ahamiyat berganman aynan mehribonlik uylariga xizmat safari bilan borganimda ularda shunaqa narsa borki qilib berish kerak davlat qilib berishi kerak palonchi qilib berishi kerak o'zim qilishim kerak emas qilib bersin u majbur deydi chunki bizada nimaga shunaqa biza katta bo'lgunimizcha bizaga mana bunaqa narsani o'rgatishganda bolaga u narsani aytib kattartirish kerak emas deb o'ylayman masalan san san jiddi umda o'syapsan sanga qilib beradi davlat davlat sanga shunaqa sharoit qilib bergan Sen institutga ham ekzamen kirib ketasan sanda shunaqa sharoit bor sanga ham sanga tekinga uy beradi sanda shunaqa sharoit bor sanga mana bunaqa mana bunaqa qilib beradi sanda sharoit bor dedi. u bola o'sha narsaga ishonib qoladi ha bizga prezident qilib berar ekan Bizga davlat shu narsani qilib bergan значит biz o'qimasak ham bo'lar ekan bo'lib katta bo'ladi shunaqa ситуация bo'ladi qonunlar o'zgaradi bizda. har yili qonun o'zgaradi bir bir xil yilda uylar tekinga berilmaydi o'zingni pulingga sotib olasan bir xillarda ekzamenlarda o'zing o'tasan unaqa ekzamen bu yil qonun yo'q olib tashlandi bu yil bunaqa qonun shunaqa narsalar bo'ladi a bola lekin yo'q manga qilib berish kerak chunki biz davlatni bolasimiz deydi bolaga yoshligidan o'sha narsani aytgani uchun bola shu narsaga ishonib qoladi e o'qimasami baribir davlat qilib beradiyu menga deydi bilmaydiki qonun ertaga o'zgarib qolishi mumkin ertaga qonun o'zgarib qolsa nima qilasan san davlat umrini oxirigacha qilib bermaydi ololmaydi bo'yniga ololmaydi chunki davlatda nechta odam bor nechta qiyin himoyaga muhtoj odamlar odamlar ko'pda endi hamma narsa hamma pul hamma narsa mehribonlikka ketaversa bu yoqdagi xalq nima qiladi faqat detdomdagilar yaxshi yashashi kerak degani emasku endi qiyinchilik bo'lgan bo'lsa u ota onasi bo'lmagan bo'lsa bu degani davlat unga hamma narsani qilib berishi kerak degani emasda u odamni o'zi ham harakat qilishi kerak endi o'sha mehribonlik uylarida shunaqa narsa ko'p aytilganda davlat qilib beradi sanga davlat senga hamma narsani qilib beradi deb aytavergan uchun bola shu narsaga ishonib qoladi keyin shunaqa bo'lib ketaveradi o'qimayman davlatni o'zi qilib beradi zarina mana shu mehribonlik uyidan chiqib sizga o'xshab harakat qilib o'z o'rnini topishga intilayotganlar ko'pmi yoki aksinchami davlatdan yordam kutayotganlar ko'proqmi to'g'risini aytaman bitirganimdan keyin mehribonlik umuman hech qaysi bola bilan ham hech qaysi qizlar bilan ham gaplashmayman ularni hayotini bilmayman bir ikkita eshitib qolganlarim bor endi ota onasi yo'li deydi yosh hozirgi yoshlarni chiqarib tashlayapti hozir hayot internet mana bu tiktok bir nimalar bilan bo'lib ketganiki, ko'pchilik qizlar anaqa yomon yo'lga kirib ketishyapti endi bizda ham bu narsaning choralari ko'ryapti ko'rilyapti masalan o'sha kimnidir chiqib qoladi o'sha odam bolani yoki mehribonlik uyi o'zi qaytarib olyapti shunaqa yoki anaqa shunaqa 27 nechidir yoshgacha shunaqa qamoqxonalar bor qo'qonda qatta tur. shunaqa yomon ishlar qilganlarni olib ketishadi qizlarni qizlarni bolalarni olib ketishganlarini ham eshitdim endi quloqdan quloqga keladiku shunaqa yomon yo'lga kirib ketibdi mana bu qiz deydi e xudo astag'firlloh deyman o'zimni ham singlim bor o'zim ham anaqa hali yoshman deyman biz tarafga bu narsalar yuqmasin deymanda o'shaning uchun mehribonlik uyidagilardan man uzoqlashganman boraman boshlig'imizni ko'raman ustozimni o'sha raqs ustozimni ko'raman manga tarbiya bergan tarbiyachilarimni ko'raman ko'rishib salomlashib hammasi bilan qaytib yana ketaman uyga bolalar bilan qizlar bilan hech qaysi bilan anaqa ko'rishib gaplashmayman chunki qo'rqaman ular bilan birga ketib qolib shunaqa narsalar bo'lmasin singlimda ham manda ham deymanda iloji boricha ulardan ketaman to'rt yil davomida birorta bir dugona orttirmadingizmi bor o'rtoqlarim rosa ko'p mani bitta xarakterim bor judayam tez kelishib ketaman hamma bilan sezdim mana tez kelishib ketaman chiqishib ketaman hamma bilan o'sha xarakterim o'zimga yoqadi hamma bilan kelishib ketganim o'shaning uchun mani yaqinlarim ko'p deb o'ylayman yaqin insonlarim mani yomon ko'radigan insonlardan ko'ra yaxshi ko'radiganlar manda ko'p deb o'ylayman o'shaning uchun tez o'zimga yaqin oliolamanda yoki opa yoki singil yoki aka yoki uka qilib olaman o'zimga buni pand bergan paytlari ham bo'ladi bo'lgan endi man u narsalarni esimdan chiqarib tashlayman bo'ldi ketdimi manga shunaqa m bo'ldi ketsin qaytib kelmasin yonimga deyman bo'ldi shu bilan esimdan chiqarib yuboraman именно shu narsaga anaqa qilmayman e'tibor bermayman hech qachon bo'li shunaqa narsa bo'lishi kerak ekan hayotimdan ketishi kerak ekan shunaqa o'rtog'im yoki dugonam bo'ldi ketsin boshqasi keladiyu bu dunyoda undan boshqasi yo'qmi deyman shu bilan e'tibor bermayman yomon narsani ko'proq orqaga otish xohlayman shu narsani harakat qilaman orqaga yotib qaytib eslamaslikka zarina keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda o'zingiz ham ko'rib kuzatayotgan bo'lsangiz kerak aktrisalar chiqib rejissyorlar va aktrisalar o'rtasidagi munosabatni xalqqa oshkor etishyapti bu bo'yicha ko'rsatuv ham suratga olindi menga rol uchun falon narsani taklif qilgan falon so'm pul so'ragan falon narsa degan xullas kalom mana shunaqa narsalar sizda ham mana shu narsa bo'lganmi ha xudoga shukur deyman bir tarafdanchi man o'zim bilaman xudoni suygan bandasiman deb o'ylayman bir xillarda o'zimni o'zim o'rtoqlarimga xursand bo'lib aytamanda bir xil aktrisalarni intervyularini ko'rsam man mani rejissyor mana bunaqa qilib qo'ygan yoki manga rejissyor mana buncha pul aytgan man mana bunaqa qilganman degan intervyularni ko'rganman o'zim ham xudoga shukur deyman o'rtoqlarimga man xudoni suygan bandasiman deyman man bilmayman nimaga balki yonimda ota onam manga anaqa qilayotgandir deb o'ylayman ichimda to'rt yildan beri san'atda yurgan bo'lsam hop raqs sohasini ham qo'shganimizda 8 yildan beri shu san'at sohasida yurgan bo'lsam hech qaysi xonanda hech qaysi rejissyor hech qaysi aktyor menga hali hech qachon unaqa narsani taklif ham qilmagan bir og'iz gapirmagan ham unaqa narsa haqida shu narsada balki o'ylayman u narsaga qizlarimizni o'zini tutishi deb o'ylayman hamma har xil o'zini tutadida hammani o'ziga yarasha xarakteri bor balki shunaqa xarakter tutgani uchun ularga shunaqa narsa qilgandir masalan man aktrisa bo'lib o'qimaganmanda masalan man sanga pul bermayman deyishi ham mumkin rejissyorlar lekin unaqa narsa deyishmagan pul bermayman san manga bergin man sani olib chiqaman deyishi mumkin man o'shanda o'ylaymanki qizlar o'zi borib mani olib chiqing kinoga degani uchun aktyor shu rejissyorlar ularga mana shuncha pul bersang biza sani olib chiqamiz deyaptii deb o'ylayman chunki hech qachon hech qaysi odam aqli bor odam telefon qilib boshqa begona qizga mana shuncha pul bersang biz sani kinoga olib chiqamiz demaydi hech qaysi bir aqli bor odam manimcha unaqa narsa gapirmaydi begona qizga telefon qilib deb o'ylayman masalan mani o'zligi chaqirib uh, xohlayotgani uchun yoki manda nimadir ko'rgani uchun chaqirayotgani uchun unaqa narsaypt demagandir deb o'ylayman hech qachon manda hali unaqa narsa chiqmagan bundan keyin ham bo'lmasin bo'lmasin odatda deyutant aktrisalarga haq to'lanmaydi gonorar berilmaydi lekin bir narsaga hayron qoldimki ilk rolingizga ham va shu kungacha yaratgan hamma rollaringizga pul berasizlar deb talab qilar ekansiz ha chunki <laughs> man bu san'at sohasiga man aktrisa bo'lib tanilib звезда bo'lish uchun kirmaganmanda <laughs> shunchaki <laughs> <De? laughs> <laughs> qiziqish uchun ham kirmagansiz shunchaki qiziqish uchun ham kirmaganman birinchi chiqqan klipimga mani majburlab olib chiqishgani uchun qaysi klip aynan yulduz usmonovani klipiga men seni sevaman klipiga majburlab olib chiqishgan yo'q deganimda ham chiqasan san mana shu klipga keyin ketasan uyingga deganda man majburlikdan uyga ketish uchun ham uxlash uchun ham mana shu narsaga chiqib berganmanda keyin manga shular ellik dollar <laughs> bergan birinchi klipimda ellik dollar olganman u paytda ikki ming o'n yettinchi yil edi 50 dollar ham mani mani yoshimga 2017 ming o'n yettinchi yil man o'n yosh bo'laman 17 yoshimda men 50 dollar olganman ge, ishonasizmi dollarda tashab ketishgan yana yonimda Men shunaqa xursand bo'lganman voy men chiqqan bo'lsam 40 minutli rolikka chiqqanmanda unaqa ko'p anaqa emas klip deganda voy 2 kun vaqtingiz ketadigan klip emasd 40 minutda lekin uni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'lgan manga ellik dollar berganda man xursand bo'lib ketganman o'n yetti yoshimda man ellik dollar topdimmi man qirq minutda deganmanda keyindir o'ylab qaraganman agar hozir san shu narsani davom ettirmasang zarina san butun umr afsuslanib kelasan san shu narsaga deganmanda agar man hozir qirq minutda ellik dollar topayotgan bo'lsam to'rt besh yildan keyin man rosa ko'p pul topamaneganman keyin shu san'at sohasini tanlamasakg bo'lmaydi nimaga ham xursand bo'lib tanlaganman u yerda yomon hech nima bo'lmaydida masalan raqqosalarni aytishadi to'ylarga chiqadi unaqa deydi rosa ko'plar gapir ko'p narsani gapiradi raqqosalar sohasida raqqosalar yaxshi bo'lmaydi juda ham yengiltek bo'ladi deyishadi raqqosalar ham odam deymanda ular ham yashaydi bola chaqasi bor topish kerak o'xshagan oilasi bor qaynonasi bor qaynotasi bor eri bor bor <laughs> deymanda nimaga именно raqqosalar <laughs> yengiltak deymanda keyin o'shaning uchun ham bu sohani manimcha yomonlamasa kerak deganmanda manimcha bu yomon <laughs> soha bo'lmasa kerak bo'pti tanlasam tanlay qolay deganmanda shu bilan klipdan keyin model bo'lganman modeldan keyin reklamaga chiqqanimdan keyin juda ko'p pul olganman reklamadan endi o'sha paytlari man uchun ikki yuz dollar ko'p pul bo'lganda o'n yetti o'n sakkiz yoshda qaysi odam o'zi ishlab ikki yuz dollar topadi bir kunda man вообще xursand bo'lganman keyin уже uyga ishlab uy uchun anaqa harakat qilaverganimdan keyin man ishlamasam bo'lmaydi mani odamlarni o'zi chaqiryapti demak man kerak ekanman ular chaqirishyapti mani kerak bo'lganimdan keyin ishlayapmanmu mehnat qilyapmanmi pulni bermasa bo'lmaydi deganmanda de? pul bermasanglar chiqmayman deganman endi pul bermasanglar emas man aytgan narx bermasanglar man chiqmayman gaplar ham bo'lganmi o'qimagan aktrisasizku hali yoshsiz tanilmagansiz uyat emasmi shuncha pul so'rash degan gaplar ham bo'lgan bo'lmaganmi agar manga shunaqa savol berganda mani qilayotgan mehnatim u ish emasmi derdim man bir kun ichida faqat sizlar bilan ishlayapman kuni bo'yi mehnat qilyapman Mening mehnatim mehnat o'rinda ko'rmaysizlarmi mani mehnatimni deb aytardim Xo'p, sizlarga shu narsa to'g'ri kelmayaptimi menga ham sizlarning gapingiz to'g'ri kelmayapti deyadimda chiqib ketardim zarina atrofingizda qanaqa insonlar bo'lishini xohlaysiz atrofimda yolg'onchilik yolg'onchilar bo'lishini xohlayman chunki yolg'on gapiradiganlar juda ko'p bizani bizani atrofda yolg'on gapirmaydigan odamni o'zi yo'q deb o'ylayman unaqa odam hali beri yaralmagan unaqa yolg'on gapirmasdan nima deydi yolg'on gapirmasdan yashayolmaydigan odamni o'zi yo'q deb o'ylaymanda va shu hamma narsa yolg'ondan boshlanadida yolg'on gapiradi urush bo'ladi yolg'on bo'ladi bu narsa bo'ladi yolg'on bo'ladi keyin bir birini ko'rolmaslik bo'ladi yolg'on bo'lib hamma narsa yolg'ondan boshlanib yolg'ondan boshlanib ketadi birinchi o'rinda yolg'onchilar mani atrofimda bo'lishni xohlamayman man yolg'on gapirgan odamlarni juda judayam yomon ko'raman nima bo'lgan taqdirda ham yomon narsa bo'ldimi yomon ish bo'ldimi to'g'risini aytishini xohlayman keyin yana bir narsani eshitdim siz bilan ishlagan odamlardan sizni shaxsiy hayotingiz sabab achingan insonlarni yomon ko'rar ekansiz ha va o'sha insonlar bilan yaqin munosabatda ham bo'lmas ekansiz ha chunki man nimaga xohlamayman mana intervyu ham kam berganman chunki xohlamayman <mimimam> man to'g'rimda kimdir achinib man bechora qiz deyishini man juda yomon ko'raman bechora deyishsa man o'sha odam bilan gaplashgim kelmaydi man bechora emasman mani bechora deb o'ylamanglar bu ota onasi yo'q degani bu bechora bitta o'zi yolg'iz qolib ko'chada qolib ketdi degani emas man hech qachon bechora bo'lib anaqa qilib yurmaganman deymanda man bechora o'rida ko'rmanglar mani man yomon ko'raman chunki siz har doim o'sha şey narsani ko'rmasin odamlar sani, sani bechora deb o'ylamasin deb harakat qilavergan saringiz odam sizni наоборo yana bechora deb o'ylasa asabim buzilib ketadida manga yoqmaydi mani bechora deb o'ylasa keyin ota onasi yo'q ekan deyishsa man juda yomon ko'raman u narsani man ko'tarolmayman urushib ketaman u odam bilan mani umuman bechora o'rninda ko'rmanglar deyman undan ko'ra <laughs> gaplashmanglar <laughs> man bilan ayrim insonlar kuzatganmiz hayotda aynan mana shunaqa nozik tomonni ko'pirtirib oshirib odamlardan manfaat kutishadi ha o'shanaqa deb o'ylamasin mani mani yaqin odamlarim bir xillar <laughs> masalan menga o'xshab o'ylaydiganlar <laughs> ko'pda masalan men ham intervyuda ko'rganman ko'p qiz yig'lab man mana bunaqa qiynalganman intervyuga man o'ylayman o'shan uchun chiqishadi ular deb o'ylayman bir xillar o'zlagi zakaz berib mani mana shunaqa man sohamda mani hayotimga intervyu olinglar deganlar ham bor ekanda aktrisa aktyorlarni ichida bo'lgan ekan nima keragi bor deyman o'zingni qiyinchiligingni odamga aytsang u sanga yordam bera oladimi yo o'sha intervyuga bergan odamlaringni xalq ko'rsa xalq sanga nimadir qilib yordam beradimi наоборот bechora ekan deydi man hech qachon mani bechora qilib ko'rsatish o'zimni bechora qilib ko'rsatgim kelmaydi наоборот shunaqa turishim kerak deyman voy hmm, wow, mana bu qiz mana shunaqa bo'lsa ham shunaqa kuchli ekan bu kuchli bo'lib yurgan ekan shu paytgacha desin deyman mani bechora qilib hech qachon bechora o'rninda ko'rishni xohlamayman xohlamaymanmn zarina o'sha mana shu fikrda bo'lganingiz uchun ham siz davlatdan uy talab qilmadingizmi odatda mehribonlik uyida tarbiyalangan bolalar davlatdan uy olishar ekan siz olmabsiz bu narsani nima <türüyor> bo'ldi man mehribonlik uyidan chiqdim mehribonlik uyidan chiqqanimdan keyin manga o'sha direktorimiz aytdi sanga o'sha qayerdan xohlasang uy berishadi dedi keyin shunaqa institutga kirasan anaqa anaqasiz imtiyozli imtiyozli imtihonsiz imtihonsiz kirasan deyishdi ho'p dedim lekin o'zim imtihonga topshirmadim chunki man xohlamaymanda endi mehribonlik uyidan keldi imtihonsiz ketish kerak bu deyishni xohlamadim o'sha yili imtihonda bormadim ekzamenga u menimcha <imitadabilayim> bir yilga o'tar edi 3 yilga o'tadi uch yilga man bormadim c undan keyin uy yetishdi, hokimiyatni o'zigi chaqirishdi Menga ko'rsatdi uyni Men o'zim ko'rmadim uydagilarim ko'rishdi Men aytdim men bora olmayman, o'zingizlar borib ko'ringlar yoqsa agar bersa qilib bera olsa mayli olamiz dedim borgan <laughs> uydagilarim judayam xaroba joydan bermoqchi bo'lgan judayam xaroba u yerda buvim aytyoptilar endi buvim borganlarda <laughs> o'zlari uydagilarimiz borgan u yerda masalan juda yam uysiz qolib ketganlar unaqa uyda yashamaydi manimcha deyaptida buvim qanaqadir maktabimi nimanidir uy qilib bermoqchi bo'lgan bizaga mana shunaqa qilib bermoqchi bo'lgan keyin bo'ldi manga kerak emas deganman bu manga kerak emas man olmayman bo'ldi bunaqa uy deganman уже man ko'nglim ham u xohlamadida что işte, mehribonlik uyidan olyapti man o'zim ham xohlamadim keyin 2 yildan keyinmi shunaqa uh, qaror chiqdi majbur majburan kreditga uy olasan majbursan davlat tomonidan sanga majburliydan kreditga uy beradi deyishdi imtiyozlimi işte. yo'q o'ziz to'laysiz shunaqa uy beramiz deyishdi işte. shunaqa qonun chiqdi deb aytdim mayli olaman dedim mayli olaman faqat menga uch um, xonali beringlar man o'zim to'layapmanu man uch xonali olay deganmi bunga ham yo'q deyishgan yo'q sanga ikki xonali beriladi buni davlat aytdi e, kreditga olasan kredit to'laysan o'zing dedi man, ho'p bo'pti mayli beringlar shunisiga ham rozi bo'ldim man o'zim yig'ib olmoqchi edim harakat qilib manga tog'alarim xolalarim yordam bermoqchi edi keyin uydagilar bilan maslahatlashdim nima qilay olaymi yo'qmi dedim tog'am olaver oyiga arzon ekanu dedilar baribir yeb ichib tugatasan shu pulni dedilar bo'pti mayli dedim yig'ib qo'ygan pullarim bor edi bo'ldi dedim oldim remont qildim uy ichini mebellar bilan to'ldirdim xudoga shukur bu yil singlim bilan ukam mehribonlik uydan chiqdi ikkalasi yashashyapti uyda adashmasam singligiz institutga kirdilar endi institutga topshirdi bilmayman qanaqadir mehribonlik uyidan imtiyoz bor degani uchun man topshirtirib ko'rdim singlimga qani bo'pti topshirib ko'rgin dedim o'n birinchi sinfgacha o'qigani uchun u institutda o'qishga majburda u hech qanaqa diplom olmaganku keyin давай bo'pti o'qigin dedim topshirgin desam заучныйga madaniyat institutiga kirdi dedi lekin hali javobi chiqmadi biz shuni niyat qilyapmiz biza ham toshkentga kirdi заучnig deb shuni ham niyat qilyapmiz endi hali aniq emas lekin e, balki agar aniq bo'lsa заучныйga kirib ketar demak singlingiz ham sizni yo'lingizni davom ettiryaptilar kasbingizni yo'q nimaga uni bali shu narsaga to'g'ri kelgani uchun imtiyozli bizani mehribonligi imtiyozli bo'lgani uchun qaysi ball qaysi institutga to'g'ri kelsa o'sha institutga to'g'irlab yuboradi mani singlim o'zi mandan keyin raqsga mandan keyin qolganda qo singlim raqsga <laughs> hozirgacha raqsda madaniyat uh, anaqasida madaniyatda ishlaydi teatrda shu <laughs> sirdaryomizda raqs sohasida ishlaydi ansamblda endi xudo xohlasa institutga kirsa uyog'ini hal qilamiz endi <laughs> hali <laughs> javobi chiqmadida hali ellikka ellik o'qisa yaxshi o'qimasa endi keyingi yil topshiramiz aynan uh, intervyularingizda aytib o'tgan ekansiz shaxsiy uh, hayot haqida hozircha o'ylamayman ha qachonki ukamni va singlimni hayotda hmm. o'z o'rnlarini topgandan hmm. Ke hmm. keyin deb kech bo'lib qolishdan qo'rqmaysizmi yo'q afsuslanmayman chunki mn manni hayotimda birinchi o'rinda singlim bilan ukam man, man Ma ertaga o'zim erga ma ma tegib ma bo. ma. mm. ma ma man xohlayman erga tegishni qaysi qiz xohlamaydi erga teyishni xohlayman bo bolali bo'lib qaynonamni qaynotamni xizmatini qilishni xohlayman hamma qizni xohlaydigan narsasi bu endi hammada har xil sharoit bo'lgani uchun ertaga man erga tegib ketsam man endi bilmayman qaysi qanaqa oilaga tushaman balki qaynonam ruxsat bermas mani oilamni bilan ukamni oldiga borishimni tushunmas balki qaynonam yokida e, erim xohlamas bu narsani bilmaymanku hammani oilasi har xil o'shaning uchun man hech bo'lmaganda singlimni erga berishim kerak chunki u qiz bolada qiz bolani anaqa qilmasa tezroq erga bermasa menga o'xshab keyin tanlab qoladi o'shaning uchun tezroq erga beroih kerak tushunarli sovchilarigiz juda yam ko'p hattoki san'at vakillarida ham sovchilar <laughs> ko'p <laughs> ekan <laughs> да bo'lgan bo'lyapti um, hozir hozir уже intervyularimni ko'rgandan keyin bu his hali beri erga tegmasa kerak deb уже kamayib ketdi hozir man erga tegishni xohlamaymanda chunki man ko'pchiligi o'ziga ham aytmoqchi bo'lganda yo'q man hali beri erga tegmayman man ma singlim bilan ukamni erga bermasam bo'lmaydi desam ko'pchiliklari <coughs> man o'zim yordam beraman singlim bilan ukangni ham o'zimiz bilan olib ketamiz yo'q yo' yo'q bo'lmaydi bo'lmaydi nega balki hayotda shunaqa mard insonlar bor dolaringi bor aytishgan o'sha sovchi jo'natmoqchi bo'lganlar erga tegin men o'zim sani singling bilan ukangni o'zim o'zimiz bilan olib ketamiz biza bilan yashay desa yo'q man baribir begona uyda begona aurada man singlim bilan ukamni olib borolmayman begona uyga o'shanin uchun yo'q hali bera demak aytmoqchisizki yana kamsitilib yashashlarini xohlamaysiz albatta chunki begina uyiga o'zim o'zim kelin bo'lib boryapman qanaqasiga mundoq o'ylab qarasak begina uyiga sinim bilan ukamni ham ko'tarib boraman. <laughs> bu g'alati narsada birovni uyiga o'zi begina, o'zim begona bo'lib boraman-da uyiga ertaga qanaqa qaynana tushadi qanaqa qaynata tushadi bilmayman qanaqasiga man singlimni ham keyin ertaga nimadir noto'g'ri narsa bo'lib qolsa ham ukasini ham ko'tarib men unaqa narsani ko'tara olmayman o'shaning uchun tinch hayotim mana shu singlimni erga ber hech bo'lmasa endi ukam o'g'il bola o'zini o'zi oladi masalan hozir uh, uy olganman ukamni nomiga o'tkazib beraman kredit to'lab bo'lgandan er, keyin erkak kishiga uy moshina bo'lsa bo'ldi o'zini hayotini o'zi eplab ketadida bo'ldi uyi bor masalan ichida hamma sharoiti bor xudo xohlasa o'n sakkizga kirgandan keyin pravaga o'qitsam moshina olib bersak bo'ldi o'zini hayotini o'zi eplab ketadi o'g'il bola bo oşu ge o'zi keyin qachon xohlasa pul topib uylanadi qachon o'zi bolali bo'lgisi kelsa o'sha uylanib shunaqa narsa qil endi qiz bola tezroq erga teggani yaxshi deb o'ylayman chunki uzi yigirma beshdan oshsa erga tegisi kelib qolmaydi kelmaydida erga tegisi kelmay qoladi tanlab qoladi keyin o'ttizga borgandan <laughs> keyin tanlash nar tursa er o'zi chiqmaydi o'shaning uchun anaqa kerak yerga berib yuborish kerak o'n sakkiz o'n to'qqiz yoshda tushunarli demak zarinani to'rt yil vaqti bor xudo xohlasa keyingi yil singlimni yerga beramiz o'zi <laughs> bo'ldi oz qolibdiku mandan ko'p singlimga sovchi boradi o'zi mani uh, juda ham anaqaligimni biladida yo'q to'xtang balki o'sha sizga uylanmoqchi bo'lgan yigitlar sovchi topib tapıp... anavi nima deydi qizigizga nomzodlarni to'g'irlashyotgandir a tezroq singila turmushga chiqib ketsa yo'q unchalik unaqa emas lekin singlimni mandan ko'ra anaqaroqda спокойный singlim anavi nima desangiz qilib ketaveradi shu narsani yo'q demaydi hech qachon yo'q bu mani hayotim menga to'g'ri kelmaydi demaydi singlim san mana shunga erga tegasan desa ho'p si shuni xohlayapsizmi ho'p deb turaveradi yo'q demaydi bir xillarda o'zim xafa bo'lib ketaman san o'zing xohlayapsanmi shu narsani hayot saniki ertaga keyin urush janjal bo'a yo'q opa si shuni xohlayapsizmi bo'ldi mana bu kiyimni kiyasan desam opa mani o'zimni kiyadigan kiyimim bor deb aytmaydida ho'p siz shuni xohlayapsizmi ho'p shuni kiyaman deydi a bir xillarda o'zim dan xafa bo'lib ketaman yoki singlim mani xafa bo'lmasligim uchun shunaqa deyapti yoki rostan ham ko'ngli judayam bo'sh uni hech qachon u tanlamaydi deb o'ylaymanda hai uchun ham mana aytyapmiz keyingi yil erga beramiz seni desa ho'p mayli sizlar <laughs> nima desanglar <laughs> shu deyaptida kimga berasan deb so'ramaysizisekin <laughs> kimga desangiz shu deb turaveradi man tushunmay qolaman bir xillarda singlimga nima deyishni kun kelib oila qurdingiz singligizni turmushga berdingiz ukangizni hayotlari izlariga tushdi oila qurdizda va sizga shunaqa shart ki san'atdan ketasan de osonlikcha voz kechib keta olasizmi ketaman <Sit'd be fine> mani shunaqa niyatim bor xudo xohlasa endi man hozir ishlamasam bo'lmaydi san'at sohasida hijobga kirib hech qachon ishlab bo'lmaydi buni bilasiz hijobga kirgandan keyin aktrisalar hijobli kinolar hijobli ayollarni aktrisalarni kinoga klipga unaqa narsalarga chaqirishmaydi chunki bizani anaqaga mumkin emas o'shaning uchun xudo xohlasa turmushga chiqib erim o'sha bo'lajak turmush o'rtog'im san'atdan chiqib ket desa yoki mayli man xohlayman ishlashini desa ishlayman yoki man xohlamayman desa san'atdan chiqib hijobga kirish niyatim bor xudo xohlasa xudo xohlasa bir ikki yildan <imitation> keyin man ham erga tegaman keyinimni xudo xohlasa keyingi yil erga bersak undan keyingi yil maydaman ikki yilda zarina san'atda yurdingiz san'atni nonini yapsiz, nima to'g'ri nima noto'g'ri ekanligini bilasiz va san'at ahli qanaqa ekanligi haqida ham tasavvuringiz bor san'atkor bilan oila qurish haqida o'ylab ko'ryapsizmi va qura olasizmi san'atkor bilan yashay olasizmi san'atkor odam bilan oila qurish bu judayam qiyin juda qiyin chunki sanatkor o'zini yarasha o'ziga yarasha muxlisi bo'ladi o'g'il bola bo'lsa qiz bola muxlislari ko'p bo'ladi qiz bola bo'lsa o'g'il bola muxlislari ko'p bo'ladi va shu qatorda man turmush quradigan odamni ham albatta muxlisi juda ko'p bo'ladi chunki mani tanlash fokusim ko'pchilikka o ko'pchilik qizlar yaxshi ko'rib qoladigan odamni tanlab qo'yaman bir xillarda keyin o'shaning uchun baloga qolasiz yomon yomon gaplar ko'p bo'ladi endi bu taqdirdan san'at sohasida bo'ladimi boshqa joyda bo'ladimi lekin san'atkor bilan juda yham qiyin san'atkor erkak kishi shunaqaki chiroyli qiz bo'lsa gaplashib ketaveradi yaxshi muomala qilib gaplashib ketaveradi chiroyli qiz bo'lsa o'shaning uchun qo'rqaman ertaga erga tegganimdan keyin turmush o'rtog'im hozir ikkita uchta xotinli erkaklar zo'r erkaklar hisoblanadi shunaqa ikkita uchta bo'lib ketmaydimi san'atkorda ertaga men keyin qiynalib qolmaymanmi deb qo'rqaman bir xillada bir xillada balki bo'lmas balki faqat meni yaxshi ko'rarlar deb o'ylayman bilmayman endi san'at balki san'at sohasida bo'lar balki san'at bo'lmas endi ikki yil ichida nimalar bo'lmaydi bo'lsa bo'ladi bo'lmasa yo'q bilmadim demak bir so'z bilan aytmoqchisizki san'atda o'tayotgan umringizga kun kelib voz kechadigan bo'lsak umuman achinmaysiz shunaqa endi man hech nimada achinmayman hech nima qilgan ishimni achinmayman hammasi yaxshilikkada chunki bittasi ketsa ikkinchisi yaxshilikka demak bu ketishim yaxshiligi ertaga bundan ham manga birinchi o'rinda yashashda no? oila bilan yashash man chunki juda judayam qattiq niyat qilganman ichimdan rosa xohlayman erga tegib hamma butun borimni <laughs> faqat oilamga berishni xohlayman butun mehrimni ham hamma narsamni faqat oilamga berishni xohlayman turmush o'rtog'imga turmush o'rtog'im shunaqa niyat qilganman man bilan yashayotganlarida xursand bo'lishni xohlayman xursand man mani tanlaganlarida hech qachon afsuslanmasliklarini xohlayman o'shaning uchun turmush o'rtog'imga nima yoqsa o'shani qilaman yoqmayaptimi shu qilayotgan ishim yoki qilayotgan ishlarim gapirayotgan gaplarim yoqmayaptimi kiyayotgan kiyimim yoqmayaptimi shu narsani qilmaslikka harakat qilaman qaynonam qaynotam nimani xohlasa masalan o'sha oilam polniy oilamdagi nima xohlasa shu narsani qilib ularni har doim xursand qilib yurishni xohlayman niyatlaringizga yeting ilohim yaxshi inson bilan oila qurib hamma orzularingiz amalga oshsin bugungi suhbatingiz bugungi tashrifingiz uchun sizga kattakon rahmat bu intervyu oxirgisi bo'lmasin faqat bundan keyin ham muxlislaringizni quvontiradigan seriallarda kliplarda suratga tushib ularga quvonch bag'ishlayvering ilohim rahmat aytganingiz uchun. chaqirganinglar uchun rahmat